Endi agar a minus bir va bir orasida yotsa, bu holda mana bu tengsizliklar uchun biz formula keltirib chiqaramiz. Demek bu biz umumiy holda qaramoqchimiz. Buning uchun yana mana shu ishlarimiz tartibi mana bulardan iborat. Birinchi y teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Y teng a to'g'ri chiziq. Agar a musbat bo'lsa, demek y o'qini musbat qismida kesib o'tadi. Manfiy bo'lsa pastdan o'tadi. 0 ga teng bo'lsa, demak x o'qi bilan ustma-ust tushadi. Buni ahamiyati yo'q. Demak, mulohaza hamma hol uchun ham bir xil yuritiladi. Shu sababli mana biz yuqoridan kesadigan qilib o'tkazdik. Mana bu nuqta A nuqta y o'qida. Hop, bu to'g'ri chiziq yana aylanani ikkita nuqtada kesib o'tadi. Mana bu o'ng yarim yoyni, o'ng yarim aylanani kesib o'tgan nuqtasini A bilan belgilaymiz, mana bu nuqtani B bilan belgilaymiz. Endi yoyni tanlaymiz. Endi tengsizlikka qaraymiz. Sinus x a'dan katta ekan, demak yuqori yoyni olamiz. Demak, birinchisi to'g'ri chizig'ini o'tkazdik. Mana yoyni tanlaymiz. Demak, yuqori yoy AB. AB yoyini olamiz. Va keyingisi, endi yechimni yozamiz. Buning uchun a'ga mos keluvchi burchakni olamiz, alfani. Mana bu formula bilan hisoblaymiz. Alfa teng arksinus a. B'ga mos keluvchi burchakni pi minus alfa ya'ni pi minus arksinus a formula bilan topamiz. Endi yechimni yozamiz. Yechim a'dan b'gacha. Demak, hozircha biz bitta intervalni yozamiz. Alfadan tenglik belgisi bo'lganda bu yerda ham tenglik belgisi bo'ladi. Betagacha. Endi uning barcha yechimlarini topish uchun ikkala tomoniga 2 kabi qo'shamiz. Qo'shib 2 kabi. K tegishli Z'ga. Tengsizlik yechildi. Mana bu tengsizlik yechildi. Uning yechimi mana bu oraliqlardan iborat. Endi alfa betani o'rniga mana bu ifodalarni olib kelib yozib qo'yamiz. Chunki yechim A orqali ifodalanishi kerak. Shu sababli biz alfani o'rniga arksinus A, betani o'rniga pi minus arksinus A'ni yozib olib kelib qo'yamiz. Bu holda 2K pi qo'shuv arksinus A kichik yoki teng x kichik yoki teng betani o'rniga, yani buni o'rnini almashtirib yozaman, minus arksinus A qo'shuv pi qo'shuv 2K pi. İkalasidan pi'ni çıkarsak 2K plus 1 pi. Mana bunga teng bo'ladi. Va shunday qilib biz tengsizlikni yechdik. Uni javobi mana bunday formula bilan topilar ekan. Kimlardir xotirasi kuchli bo'ladi, masalan, formulani yaxshi eslab qoladi. Bunday tinglovchilarimizga demak mana bu formulani biz tavsiya qilamiz. Qanday qilib eslab qolsak bo'ladi? Mana bu yerda pi'ni oldida 2K, 2K pi'dan 2K plus 1 pi'gacha ekan. Bu yerda plus arksinus, bu yerda o'ng tomonda minus arksinus qatnashyapti. Xo'p, endi ikkinchi misolga o'tamiz. İkinci misolda sinus x kichik yoki teng a. Uni ham mana shu 3ta ishlarini bajarib, tengsizlikning yechimini yozamiz. Va birinchi qiladigan ishimiz y teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana to'g'ri chizig'i o'tkazilgan. Xuddi shuni o'zidan foydalanamiz. Endi yoyni tanlaymiz. Qaysi yoy bo'ladi? Sinus x a'dan kichik bo'lishi kerak ekan. Kichik tomonda turgan bo'lsa, demak pastki yoyini olishimiz kerak bo'ladi. Demak BA yoy bizga yechimga olib keladigan yoy ekan. Demak A buni o'rniga BA yozamiz. BA. Endi yechimni yozamiz. A'ga mos keluvchi burchak. Alfa, alfa mana bu yo'l bilan topiladi. Shu bilan bir vaqtda quyi yoyni yozayotganda eslab qolinglar, quyi yoyni yozayotganinglarda, demak alfa bilan birgalikda alfa qo'shuv 2 pi'ni ham topib qo'yamiz. Alfa qo'shuv 2 pi. Demak, birinchi tengsizlikning yechimida faqat alfa bilan beta ishlatiladi. Ikkinchi tengsizlikning yechimida beta bilan alfa qo'shuv 2 pi ishlatiladi.
Bitta nuqtaga cheksiz ko'p burchaklar mos keladi. Shulardan bittasi alfa, yana bittasi alfa qo'shuv 2b. Mana bu quyi yoyni yozayotganda biz mana bu ikkita burchakni ishlatamiz. Endi yechimni yozamiz. Betadan katta teng belgisi bor, bu yerda ham tengligini yozamiz. X kichik yoki teng alfa qo'shuv 2b. Endi tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun har ikkala tomonga 2 kapini qo'shamiz. Ya'ni beta qo'shuv 2 kapi alfa qo'shuv 2p qo'shuv 2 kapi. Tengsizlik yechildi, bu yerda k tegishli butun sonlar to'plamiga. Endi yechimni a orqali ifodalash uchun alfani o'rniga arksinus a ni olib kelib qo'yamiz, betani o'rniga p minus arksinus a ni olib kelib qo'yamiz. Ko'p olib kelib qo'ysak, p 2 kapi dan p ni chiqaramiz, buni oldin o'zini yozaylik. Minus ark arksinus a p va 2 kapi dan p ni chiqarib yozamiz. 2k plus 1 p yoki teng x kichik yoki teng o'ng tomonda mana bu ikkitasidan ham biz 2p ni qarshi tashqariga chiqaramiz. Alfani o'rniga arksinus a ni yozamiz. Arksinus a qo'shuv 2 k plus 1 p va nihoyat k tegishli butun sonlar to'plamimiz yetgan. Shunday qilib mana bu tengsizlik yechildi. U tengsizlik uchun yechimlarning umumiy formulasi mana bu oraliqlardan iborat ekan. Mana bu formuladan foydalanib topishimiz mumkin.